Распродажа дегі 21 000 долларге бахолланатган G-Tour автомобиллари ҳақида сиз ҳам эшитгандирсиз. Соддагина халқимиз мана шу гап сизларга ишонам, ҳамма жойда бомба қордилар бору. Айнан G-Tour брендига қизиқишлар анчагина кучли эканлигини мана шундан ҳам ҳамма жуда ҳам ҳис қилиб бўлди. Бутун Ўзбекистон ҳис қилди дейишади-ю. Хуллас, қайси соғлом инсон, 20 та Ўзбекистон Республикаси бўйича филиали бор жой, яъни базадан автомобиллар тарқитган жойга келиб, машина танлайди. Қайси соғлом İnsan buna akıladı. Xullas, sizler hazır uşbu kurtturgen lokasyamızda barça turgen avtomobillerimiz aynen dealerlik tomonlarımızdan buyurtma asosida kelgan avtomobillardir. Xuddi mana shu avtomobillarni kelib VIN kodini ham tekshirib ko'rishingiz mumkin. Hammasi 24-chi kuzovdagi yangi uzilgan nonday issiqqina turishibdi. Va bir oy davomida hamma mana shu turgan 500 ta avtomobil turibdi. Bu bizni eng kattagina obyomimizga kichkinagina narsa-ku. Mana shu 5 yillik faoliyatimiz davomida tasavvur qilinglar, salkam 20 mingga yaqin mashinani biz xalqimizga yetkazib berdik. Va bundan ham katta yangiliklarni e'tiboringizga havola etamiz. Mana shu videoni tarqatgan oke, sizga kattakon rahmat. Aynan mana shu G-Tour avtomobillarga bo'lgan qiziqishi yanada oshirganingiz uchun. Rostdan menga olib beraversa, men 3 ta olaman. 5 pul bo'ldi. Yo'q, bizaga ham bitta beringlar, internetda chiqardinglar, yo'q, endi unaqa qilmanglar. Demaymiz, 21 000 deymiz deb. Kim aytdi, sizmi?